Xiva Elektroset Dehqon bozori, 82 magazin. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz hurmatli obunachilarimiz. Sizlarga ajoyib magazin, ina 82 magazinni ko'rsatib o'tjakman. Tovarlari dum xushro'y, ham детский narsalari bor, ham ayollarimizni kiyimlari bor ekan, qizlarimiz uchun. Mana homilador qizlar uchun ham sarafanlar bor ekan. Mana shu ko'rib turgan sakura gulli двойка miz, ina dim xushro'y. Bulardan tovar dim ko'p, цвет lari dim ko'p, yenglari uzun, капюшонка li. Buni nechadan qo'ydingiz, uka? Bu kiyimlarimizni 140dan qo'yib beramiz. 140 so'm. Gelaveringlar, bundan ham kelishib beramiz. Obunachilarimizga undan ham kelishtirib beramiz ekan, ina beradilar ekan. Har xil цвет laridan bor. Ina, hurmatli kuzatuvchilar, ina har xil цвет lari bor, ina цвет lari ko'p, ochilmay turganlar ham bor. Ina kelib ko'rib, размер lari ko'p, kelib ko'rib olaverasizlar. Рубашка larni necha so'mdan qo'ydingiz? Рубашка larni 150dan. Ular ham kelishib beramiz. Kelishib beriladi uni. Bu tarafda Рубашка larni xili ko'p, azizlar. Futbolkalar ham bor xili. Futbolkalar deysizmi, hozirgi mavsumda mavsumiy yubkalar ham bor, katta размер dan bor ekan, ina двойка. Пошмирка размер dagi yubkalarimiz, koftalarimiz, Ina hozirgi ko'ylaklarimiz. Bu hozirgi modadagi клёт li двойка necha so'mdan qo'ydingiz buni? Bularni 150 etib beramiz. 150. Bundan ko'pmi? Havo, bundan ham ko'p, har xil расцветка lar. 150dan hech yerda yo'q edi, lekin Xivada menimcha zo'r baho. Yaxshi bahoda, azizlar, kelaverasizlar. Ina xb do'naklarni ham har xillari bor. Yenglari o'zi. Bularni necha so'mdan qo'ydingiz? Ular 150dan. Imindiylar necha so'm? 200 ular. 200. Ular ham Bishkek фабричный, ular ham kelishtirib beramiz. Har xil цвет laridan bor uni. Shu ko'rib turgan yenglari uzun, yoqalari xushroyatib ishlangan, ina. Pirpiroklari bor, tugmalari bor, yenglari uzun etib ishlangan ko'ynak. Tovar ham dim ajoyib, original narsa. 250 ming so'm ekan. Kanalimiz a'zolariga necha so'mdan berjaksiz bularni obunachilarimizga? 220 deb bundan ham kelishtirib beramiz. 220 deb bundan ham qaytib beriladi ekan. Kelaverasizlar, Xiva Elektroset Dehqon bozori 82 magazinda shunday xushro'y ko'ynaklar arzon bahoda berilib turibdi. Ina bu Muslim tovar bular. Muslim tovardan ina yasqi Hamma двойка lar dim xushroyatib ishlangan. Yumshoqqina xb tovar ham dim zo'r. Цвет lar ham bor, xil цвет dan. Ina цвет lar ham bor ekan. Ina bunday uzun variantlar ham bor ekan. Двойка variantlar ham bor ekan. Havo. Ham размер lar ham ulli-ulli o'xshaydi, ina. Havo. Standart размер bular. Standartmi? Havo. Standart размер, har xil расцветка si bor. Bularni ham qaytib beramiz. Qaytib beriladi, kelaverasizlar. 350 dan qo'yibmiz ularni. Qaytib beramiz, undan ham kelishtirib beramiz. 350 ming Tamam. so'mdan ham qaytiladi Чистый, ekan. Avo, чистый original vaj bular. Ina ko'ynaklarning xillari ko'p. Aytavering, ish бардой necha so'm? Бардой larimiz 250, ularni ham kelishtirib beramiz. Kelishiladi. Bu двойка larimiz ham 150 ming so'm, 180 ming so'm aralıqında har xillari bor. Kelsangizlar kelishtirib, bularni ham qaytib beramiz. Ishini aytib turibsiz, axrang. Avo. Bular 150 dan. Qaytib 150 ming so'm. beramiz. Bu ham 150 dan, uni ham qaytib beramiz. Ham двойка. Ama uzun двойка, u gelinlarimiz emas. Bo'ylari uzun, kalta gemidorlar uchun. Buni nechadan berjaksiz? Bularni bo'lishini 150 etib beramiz. 150 ina. Nasi Kilo. Kilo etib ishlangan. Ava, Ashaqi dim yubka deb. Yubka dim bo'lib turadi, dim xushro'y xilisi 150 ming so'm. Xiva Elektroset Dehqon bozori 82 magazinda скидка lar, ina arzonlab ketdi kiyimlar. Ama shu qatordagi ko'ylaklarimiz, shu ko'ylakimizdan har xillaridan bor. Ava. Har xil Размер lari necha? Katta katta размер, shu ko'ylaklarimizni 100 ming so'mdan beramiz. 100 ming so'mdan ina скидка lar. Ava, shuni 100 mingdan berib beramiz. Ikki xil rangi bor, размер i ko'p. 100 ming so'm, atigi 100 ming so'm, tovari dim zo'r, dim sifatli ko'ylakni ina 100ga tushirib tashladilar. Ina цвет lar ham bor ekan. Bu ko'ynaklaringiz necha so'm? HB, yenglari uzun, bo'ylari uzun. 180'dan. 180'dan ulam geliştirip veremiz. Bundaylar necha so'm? Bunlar ham 180. 180. Kelishiladi axir. Tamam hammasi. Balam 180'da turibmiz. Bunam geliştirip arzarak 180 ming so'm ishi duo ekan, kelishiladi. Jinsilar necha so'm? Cinsiyle 200 ming so'm. 200 ming so'm. Bam kelishiladi axir. Tamam bunam geliştirip veremiz. Bu xo'shra ko'ynaklar necha so'm? Ularni 130 deb turibman qaytib beraman. 130 dan ham kelishtirib beradilar. Tamam. Kelaverasizlar hurmatli obunachilarim. Yana ish magazini arzon etib beradilar kiyimlarni. Ishi ko'ynak necha so'm deb turibsiz? Bularni 130. 130. Bundan ham qaytib bering meni obunachilarima. Qaytib beramiz ularni. Durdan Atkamni kanalında gördüm. Arzon beraman deb aytdingiz. Deb kelaverasiz 82 magazina. Arzon etib beradilar ina kiyimlarni. Ina ishimdek xo'shrohat janalarimiz uchun bo'ylari uzun, yenglari ham uzun etib ishlangan hindiskiy poplillar. Nechadan qo'ydingiz? 350'dan koydum. 350 ming Bundan ham so'mdan. geliştirip beramiz. O, rahmat inam. Shundan ham qaytiladi ekan obunachilarimizga. Kelaverasizlar.